Ko'taryapti. Ey, barchalarga assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan mana yangi video chiqdi Roblox haqida. Bugun Ronaldodan qochamiz. Kim Ronaldo fanati bor? Yana ikkita o'rtog'im ham bo'ladi. Mana salomlashib qo'yinglar. Assalomu alaykum hammaga. Salom, obunachilar. Deb play Ace bosamiz, a? Yo'q. Ha, Esda Licon bosillik. Ace. Menda xat ochilmagan. Da xarita ochilmagan. Miz uchisan kirib ketibsan. Deb mana kirdik. Qotib yotibdi maniki. Ketdikmi? Dek. Qanisini? Men yoninglarda qumdim. Ko'chada ozlar bo'lishi mumkin. Chunki hozir uyda emas, ko'chada olinyapti bu video. O'rtoqlarim ko'chaga telefonni ko'chaga olib chiqishdi. Mayli, o'ynaymiz. Mana bu tiqilyapti, deyman bu. Kimdir? Hozir urib. Bolalar, qanisizlar? Qolinglar. Kelavering. Bu mana qanaqadir yangi zonaga o'tsa, подарка berar ekan. Подарка emas, tabriklar ekan. Asel, to'xtal. Sizni tabriklaymiz, bolalar. Da. Shunaqa xursand tarzda yo'lni davom Bosib etamiz. qo'yamiz. Voy! Bu parkurlar biz uchun просто easy demoqchi edim, lekin Easy. Voy. Yiqildi. Mana shu просто easy narsadan Easy ham o'tolmayapmiz. sekin anaqa qotdi, sekin yuryapti, bolalar. Da. Men o'tdim. Mana shu Easy. easy. Men o'tmadim, to'xtab turinglar. Kulishni oling. Bolalar, kutolmaslar. Bu nikiga e'tibor beringizlar, красавчик deb qo'ygan. Uringlar, uringlar. Anaqa qilib qo'yaylik, mana shu qulayroq menga. Oh, endi Ronaldo sidan qochamiz. Kim Ronaldoni uramiz, Ronaldoni давай. Qaranglar. Ronaldoni uramiz. Jim tur. Kim Ronaldoni fanati, kim Lionel Messini Ya fanati? Ronaldo. Biz Ronaldoniki. Ha, Bolalar, yo'q, ochoringlar. siz Ronaldoni ham, Messini ham fanati bo'lsangiz, qaysi futbolchi fanatiligingizni yozib keting. De kommentariyaga. Hammasini o'qiymiz. Mana bu kelyaptimi? A, kelmayapti ekan o'sha ham Ronaldo. Nima qilamiz, bolalar, chunki bu o'yinga endi kirdim-da men. A, mana bu knopka. Knopkani bosib qo'ydim. Pastda knopkani hali bosilmadi-ku. Men bosdim. Mana bu nima? A, mana. A, bu nimadir sotib olish ekan. Bolalar. To'xtanglar, Bolalar, nimadir urlash kerak shekilli. To'xtanglar. Kirmadim, bolalar. Pastdagi. Ey, men tushib ketdim. Qarang, yopiqmi? Qarang. Mana pastdagi bor-ku, qarang. Mana, короче, ham pastda mana. Qarang mana bu. O'shda knopkani bosmagansiz. Bo'pti, men o'tib turaveraman. Voy, баг bo'lib qoldi ko'rgan bo'lsanglar. Voy, bosildim, Yo, o'lib yo, qoldim. Багni yomon topdim hozir. Tashqari ko'rindi. Так, mana. Hojatxonalarni ochib chiqamiz. Ronaldo, Messi, Neymar. Nima kiyimlari unaqa? Boshi unaqa? Tushunmadim. Bola, kutib tursanglar hech bola bo'lmasdi. Turamiz, kelavering. O, eshikni ochibman, yaxshi. O, pastga вообще tez tushdik. Qani, endi lavadan o'tar ekanmiz. Давай. A, Albatta, bundan keyin qanaqa o'yin o'ynashimizni yozib qoldiringlar. Bundan keyin man Robloxda yana bitta video chiqishi mumkin. U anaqa bu klaviatura bosish o'yinini o'ynayotgandim. Admin Kim testda abuz bo'lsa, bo'ladi bugun. Ha, bugun admin abuz bo'ladi. O'shanga Kiringlar, kiramiz. Yana uchalamiz kirishimiz Kommentga mumkin. Niklar yozib ketinglar. A, da, kommentga niklarni yozib ketsanglar, agar qaysidir kuni birga o'ynashimiz ham mumkin obunachilar bilan. 99 necha bu 99 da ham To'xtab bor. Endi hozir parkurdan o'tamiz. A, yana videoga 15 minutdan oshiq video ishqilib kanalga 15 minutdan oshiq video qo'yolmaymiz hozir video. A. Так. Ko'chada vashsha g'alati ovozlar kelyapti. Sizlarga ham eshitilayotgan bo'lsa, video hozircha 3 minutlik bo'libdi, 4 minutlik почти. O'tamiz, o'tamiz, o'tamiz. Agar Hozir o'lib ketamanmi? O'lmadim. O'toldim. Biza ham obunachilar bilan, blogerlar bilan o'ynash nasib qilarmikin? Uzr, mana shu anaqalar kelyapti, SMSlar. Bunga e'tibor bermaysizlar. Argentina bilan Ispaniya o'yinida qaysidir futbolni ko'rish uchun qaysidir kanalga qo'shildim. O'sha kanaldan boshqa videolar ham kelyapti. Ah, soat. O'ldirib qo'ydi Cristiano bizani. Qaranglar, savol bor. Cristiano'ni prime kuchli bo'lganmi yoki Ronaldoni Cristiano'ni bo'lgan prime kuchli bo'lganmi yoki Messini? Yoki Cristiano Ronaldo. Yoki Neymarni prime kuchli bo'lganmi? Neymar ham hozir ikkinchi o'rinda, Messi уже orqada qolib ketdi. Agar Ronaldo agar hozir o'yindan chiqmaganda, ну, может, bo'lardi. Mana chiqyapmiz sekin deb o'tdik. Qanaqadir voy, man yoqtiradigan joyi mana shu. Ay, o'ldirib yubordingiz. Tezlik ichamiz. Voy, Tutolmayapman. qoldim. Ha, Hozir bo'ldi, tutdim. qayerdasan? Mana bu tezlik joydaman. Tur. Tezlik yomonda. Zo'ru. Tezlik qiyin men uchun. Yo'q, men uchun ham qiyin. Man uchun zo'r. Mazza qilib o'ynayman mana shu joyda lekin bolalar. Qani? Voy, voy, Oy, o'lib qoldim. Voy. Qani? Ay, ay, ay. Sal qolyapti. Qani? Давай. Yaxshi. Futbol beramiz. Voy, qani o'tamiz a? Qani? Asilliyoni yaqinlashib qoldim, bolalar. Voy, og'zidan yomon kekirdi lekin. Yaxshi odat emas. To'xtab tur. Kekirish Keluvringlar. juda yomon odat. Da. Men bu tezlikni kelgandan keyin yomon kekirdi. Og'zidan tutunlar yomon chiqdi. Nimani qanaqa joyga keldik? A, bu anaqa qanaqadir narvon pul olib qo'yamiz, pul. Pul adishi kerak degan. Qani mana buni Pulsiz bosamiz. hayot yo'q. Qani endi o'shadan chiqish qiyin bo'lardi oldin menga Robloxda birinchi boshlaganlarimda. И FC haqida ham video chiqaramiz hali. FC haqida video kutasizlarmi? O'ta qiyshiq qo'yib yuborman man bu joyni narvonga. Nimani qiyshiq Yaxshi, bolalar, qo'yaman? o'ta olamiz. O'tdik. O'ta oldik. Sakrab oldik, qanaqa O'ta olamiz. qiyshiq qo'yganmiz. O'tamiz. O'tdik nihoyat. Kekirdi. Qanaqa joyga keldik? Juda Voy, man bu omad. shamol o'tirib yuboryapti bizani. Qaranglar. Sohib sanam Michael Jackson bo'lmadi. Yuraversan shunaqa orqada. Tushib ketaman. Qaysini yuribsan? Ha, bu ham bu. Voy, biz Hech o'ylamanglar, sohib chunki endi yaqinda boshladi. o'yinni o'ynashdi ham. Voy, voy. Voy! Qanaqa tushib ketganimni ko'rmadinglar. Turbani orasidan tushib ketdim bolalar. Voy. Ha, o'lib Ko'rgan bo'lsanglar. Video qilayotgan bo'lsa, like bilan obuna bosib qo'yinglar. Hali Roblox haqida, FK haqida ko'p video chiqadi. FKda birga bir o'ynashimiz ham mumkin. Da. Voy. Voy, voy! Tushib ketdim. Voy. Men turba Mantan orasidan chiqish qiyin tushib bo'pti. ket. Ko'pincha turba orasidan tushib ketyapman. Voy, nima chiqa olmadi? Keldim, tez yugurish Man joyiga. turbani orasidan tushib ketyapman. Tez yugurish joyiga keldim. Voy, Sumkamda voy, nimalar bor ekan, voy. sumkamda hech nima yo'q. Voy, do'stlar, nima chiqolmayapman? Turbani orasidan tushib ketyapman. Ehe. Ah, shamol kuchi bu. Man zina Voy. olib ketyaptim. Do'stlar, yana chiqolmayapman negadir. Mana Yuguraman. do'st, videomiz ham 8 minut bo'ldi уже. Birpasda. Yana man kanalimga FC Mobile'da gol urganlarimni qo'yaman-da. Hamma ko'rdi. Men ko'ryapman. Man gollarim yo'qotdimi shunaqa? Menga yo'q. Chiroyli gol uraman deyman. Menga yoqmayapti. Chunki bu bolam o'zi ham chiroyli. Xotir olmanglar, faqat qiziq. Yosh bolalar ko'radi. Unaqa narsa haqida gapirmang. Qani, давай. Man bittadan bitta o'tib ketolmay yugurishda. Mana Kekirib qo'ydi maniki ham. Ham nikini qaranglar. Niki g'alati ekan. Sar F45 R. Qanaqa nik bu? Balki boshqa davlatlik bo'lishi mumkin так. Davlatliklar ham. Mana shu yerda biz bemalol o'tib ketamiz. Просто o'lish kerak bu joyda, to'g'rimi? Qattasiz? Hali bu Hozir men joyda. orqaga yurib ketyapman-ku. Anada. Biz hozir admin obusda video qo'yishimiz ham Shu joyi sal Voy, voy. tushunarsiz qoldi menga. Unaqa ekranga ozgina qaramanman. To'g'rimi, Asil? Da qo'yishimiz mumkin admin bizda. Balki o'zing O'sha yerda qo'yarsan, 150 qiz, 150 qiz anaqa beradi. Nima дорожка. Дорожка deyman. Yuguradigan yo'lakcha bor, o'sha ruschasiga дорожка bo'larmidi? Men o'rganib qolganman, negadir дорожка deyman. Men shamolli joyga Iltimos keldim. bolalar. Buni obuna bo'lib, like bosib keyin ko'ringlar. O'rtog'im bilan ko'payib ketsin. Давай. Lekin sizlarga kattakon rahmat. Obunachi нормально ko'paytirib berdinglar. 8 deydi. 8 tadan 16 ga 16 da 16 ta bo'lib ketdi. Kim bu? Endi давай, mana video davom etyapti. Videomiz ko'p vaqtga cho'zilib ketmadi degan umiddaman. Videomiz vaqti 10 minut bo'libdi. Ну, нормальный. Ronaldo oshpaz? Futbolchi Ronaldo. Uzr, ozgina shamolladim. Voy, bizga otdi nimadirni. Davay, davay. Biz o'tamiz va granata oldik. Lekin Ronaldoni o'ldirish xato, bu afsona. Majburmiz. Ay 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 ay. Ay. Boshiga o'tamiz, boshiga. Ko'proq o'ldirdik. Mana bitta qaranglar, hozir zo'r narsa bo'ladi. Ko'rasizlar hozir. Foizini o'tibmiz? 19, 20 ta o'tdik. 80%ni o'tdik. 16%ini o'tdim уже. 16% emas, 64%ni o'tdingiz. Man Adashdim. turbadan tushib ketyapman. Voy, voy, o'lib qoldim. Va, tushib ketdim. O'lib qoldim men Sal bitta. qiyinchiliklar bo'ldi. Bu yerda o'lmasdik-ku. Yo, biz voy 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 voy. Voy, lekin orqam yomon qirilib ketgan bo'lsa kerak hayot. Nima mana bu qaranglar, qaranglar. Mana bu yerda nima bo'lyapti mana. Tushyapman, tushyapman mana. Tushyapman. Hozir endi o'tdi. Tepada rostdan lekin, rostdan shunaqa boya bo'ldi. ikki marta yiqilib tushdim. Ikki marta yiqilib tushdim rostdan. Mana o'tamiz. Sekin sekin ekran yaqinlashtira oling. Ya o'ldiryapman bo'ladi bu yerga. Yo'q, ana. Turbani Voy, men lazerdan o'tish kerak. Mana shu lazerdan necha marta bo'lib qolganman oldin. Lazer. Voy, o'tdim birinchisidan yaxshi. Oh, Ronaldoni Voy, o'ldirdi. voy, voy, voy. Voy, o'lib qoldim yana. Mana shu yerdan kim easy o'tib keta oladi? Men umuman Men easy easy o'ta o'ta olmayman. Men easy o'ta Man olaman easy o'tdim. o'taman. Chunki avval o'tganman. Ko'p bu o'yinni o'ynayman. Voy, ana yaxshi o'tdik. Mana shu burchakdan ketsa negadir tegmayaptimchi. Ah, Tegmaydi. oy oy, o'lma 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 o'lma. Pullarni olib yurish kerak. Pulga Yaxshi. narsa sotasan. Omad yomon kelyapti bolalar, omad, Va, omad. o'lib Omad qoldim. ko'p. Yaxshi, endi qayerga tushamiz? Voy, Jonimiz ham bitta ekan-ku. Bola o'lamiz. Ay. Ha, Ronaldo oshpaz bilan urushyaptilar. Ronaldo oshpaz? Ah, Oshpaz. Yo'q, Oshpazlik hozir Ronaldo oshpaz Ronaldo oshpaz bo'lib qoldi negadir hozir ko'rganimizda. Yaxshi Ronaldo. Ammo Ronaldoni o'ldirish xato, to'g'ri. Hayotda o'ldirmayapmiz, bo'libdi. Da.